3. kısım. Kızım, Abdusalam bizning yalğız oğlumuz. O sizning gepingizni qilyotgili uzun bo'ldi. Sizning bir singlingiz barkan-ku, siz onundan ansirmang. Billa akasimiz bo'ladi. Abdusalam Nayi bozorda tijorat qiladi. To'ydan keyin sizlar Nayi bozorda tursizlar. Uyni ep tayyorlab qo'ydik. Siz qanday qaraysiz kızım? Abdusalamning anasining bu gapi bilan hammasi Nurimanning og'ziga qaradi. Nurimanға bir kun ichida yuz bergan bu ishlar xuddi tushdagila tuyulib, tushdan uyg'onsila g'oyib bo'ladigandek tuyuldi. U ichida shunchalik xush bo'ldi. Uni uyqudan bedor qilib, yuragiga ishiq o'tlarini sag'an o'tliq ko'zlarning egisi uning oldiga o'z oyog'i bilan kelgan tursa, bu baxtni Nuriman qanday murod qila olsin? Nurimanning hammasining qo'shilishi, Nurimanning boshlang'itishi bilan ularning to'yi kelar shanbaga o'rinlashtirildi. Hayotning qismatlariga nima degilik? Tegi tünügülla Nuriman o'tliq ko'zlarning ishqida oshiq beqaror edi. Bugun tunji sevgisi u yoqdan chechak ichib, bu yoqdan men berish oldida turmoqda edi. Ularning to'yi bo'lib, uzun o'tmayla qaynonasi ularni Nayi bozordagi uyga ko'chirib qo'ydi. Nuriman Faridani birga ep kelgan edi. Abdusalam Faridani bir kiyim-kechak do'koniga mal sotuvchilikqa tanishtirib qo'ydi. Nuriman baxt ichida allaylanatdi. Olamdagi barcha baxt va xushallik uning bilan nisb bo'lgandek tuyulatdi. Yangi tutgan uyiga to'ymay qaraydi. To'xtamay tozlaydi, surtatdi. Abdusalam ishdan kelguncha barliq mehr bilan tamoq etib onu saqlaydi. Abdusalam Nurimanға nima alsa, Faridagimi shuni alatdi. Uni o'z singlisidek ko'ratdi. Shunga Farida uningdan baxtli minnatdor edi. To'y qilib 3 oydan keyin Nuriman o'zida ko'rilgan benormallikni sezib, doktorxonaga berib, bo'yida qolganligini bilib, baxt xushal bo'ldi. Va bu xush xabarni Abdusalamga yetkazish uchun uyiga chapdi. Nurimanning bo'yida kelishi bu oilaning xushalligini teg'imi avjiga ko'tardi. Qiyin anasi uning tilg'i tetadigan tamoqlarni tayyorlab, akilib berib turadi. Abdusalam bekor bo'lsa, uning yenidan neri ketmaydi. Nurimanning sezigi baxtli yomon edi. Nimali yesa bo'y qilib yondirib faqatla tamoq sinmaydi. Faridami burunqidek sirtqa chapmay, ochisining yegisi kelgan tamoqlarni etib beradi. Nuriman oxiri yengidi. U buduruqqina bir o'g'il tuqqan edi. Endi Nuriman rasmiyli bu ailening e'tiborliq malikasiga aylangan edi. Hammasi uning atrofida parvona bo'lib, og'zidan chiqqanni talqib beradi. Lekin ayning 15 aydin, 15 qarong'u degandek Nurimanning baxtli kunlari o'g'li Alqam 2 yoshga kirgan yili singlisi Farida tarafidan ostin ustin bo'lib ketdi. Abdusalam to'yuqsiz uyga baxtli kech keladigan. Nuriman nada yurganligini so'rasa, do'duqlab, taqqa-tuqqa javob berib, uxlab oladigan bo'lib qolgan edi. Nuriman dastlabda charchab qolgan bo'lsa kerak deb ortiq o'ylamadi. Keyin uyga qaytmaydigan bo'lib olgandilar, andin Abdusalamdan gumon qilishga boshladi. Faridami pat-pat uyga qaytmaydi. Bu uning doimlik odati bo'lg'achqa Nuriman ajablanib ketmaydi. Lekin Abdusalamga zodi nima bo'lgandi? Bir shanba kuni qaynonasidan telefon keldi. Qizim,
Alqamni elib, cho'ng uyga kelib, necha kun turib ketsanglar bo'ptikan. Balani behli ko'rgimiz keldi, dedi. Nuriman ma'qul bo'lib, Abdusalom bilan Faridaga telefonda uqtirib qo'ygandan keyin cho'ng uyga keldi. Alqam cho'ng dadisi bilan cho'ng apasiga behli amroq bo'lib, bu uyga kelsila qiyg'itib chepib, faqatla jim o'ldirmaydi. Kechqurun cho'ng apasi Alqamga u amroq to'g'u go'shi besib polo etib berdi. Alqam poloni yeb bo'lib birdan o'ynab uxlab qoldi. Nuriman qaynonasi bilan paranglashib o'ltiradi. Alqam tuyuqsizla yig'lab uyg'onib dadam debla turib oldi. U baq qizib ketgan edi. Nuriman Abdusalomga qancha ketimlab telefon qildi. Aytili edi. U oxiri qaynotasi bilan billa Alqamni elib uyiga mangdi. Ular uyga kirganda hamma uyning chirqi o'chik bo'lib, Nuriman Farida bilan Abdusalomning oyog'ini ko'rib, ularning qaytib kelganligini bilib, hujrasiga kirib, chiroqni yoqdi.